bir sahoba ayolni payg'ambarimiz aytgan so'zi e'tiborimizni tortadi bu ayolni beshta bolasi bor eri o'tgan beva ayol beshta bolasi bilan rasululloh mana shu ayolga xaridor bo'ldi bu, bu ayolga rasulullohning juft haloli bo'lishlik sharafi taklif qilindi mo'minlarning onasi bo'lishlik sharafi taklif qilindi qaysi ayol lil alamin bo'lgan muhammad alayhis solomga zavjayi mutohara bo'lishini xohlamaydi hamma ayol xohlaydi ammo bu ayol nima dedi Ya rasululloh meni 5 ta balam bor agar ularni xizmatini qilaman desam sizni xizmatingizni qila olmay qolaman agar sizni xizmatingizni qilay desam ularni rioya qila olmay qolaman ikkala holatda ham men zulm qilib qo'ygan bo'laman deb payg'ambarimizga uzr aytdi shunda payg'ambarimiz aytdilar Yerhamukillah.